Xonimlar va janoblar, tez orada qarshi oling. Yangi mavsumda, yangicha uslubda bizning bazumgoh o'z ishini boshlaydi. Bizning chiroy ila qad rostlayotgan bazumgohimiz sizning qalbingizdan joy oladi degan umiddamiz. Samarqand shahrining tantanali koshonalaridan biri bo'lmuş Bog'i Shamol bazumgohi. Yangicha dizayn, yangicha turkum va yangicha ko'rinishni o'z ichiga olmoqda. Siz azizlar, barchangizni Bog'i Shamol bazumgohida kutib qolganmiz. Murojaat uchun telefonlar